ro'zadan maqsad taqvomi taqvoni qilish kerak muhammad oki rahmatulloh safahat kitoblarida bir hikoya keltiradi bir alkash ichkilikni tashlabdi joniga de endi bir umrh ichgan la'nat bo'lsin sanga debi sanga ichib bir sariq chaqalik obro'yim qolmadi mahallada bir tiyinman hech kim na katta na kishi hurmat qilmaydi hamma mani alkash deb ko'rsatadi xotindan ajrab bo'ldim ishdan haydalib bo'ldim sog'lig'idan ayrildim la'nat bo'lsin sanga tashladim erkak emasman agar cheksam so'z beraman deb o'ziga o'zi so'z beribdi kechki payt ko'chadan kirib kelar ekan mahallasiga uyiga qarab kirib kelar ekan mahallada vinovotga do'kon bor ekanda borku hozir mahallalarda balki sotayotganlar bordir do'kondorlar bordir o'tirganlar bordir yoki o'zi bo'lmasa o'g'linglar nevaranglar sotayotgandir yoki jiyaninglar qarindoshinglar sotayotgan har holda borda shu joyda vinovotga lupada qidirmasa ham chiqib qoladi shundoq yo'llardan shart emas uni bor o'shandaqa do'kon bor ekan o'ziga o'zi aytar ekan ey san erkaksan san so'z berding erkak so'zida turishi kerak ichmayman dedingmi deding tashladim dedingmi deding endi ichmasliging kerak deb shundoq do'konni oldidan o'tar ekan qadami yo'lda hayoli do'konda 30 metr o'tar ekanda to'xtab ha sen so'zingni ustidan chiqding bergan va'dangni uddalading endi buni mukofotiga ichmasang bo'lmaydi b qaytib kelib kasofat ichar ekan muhammad oki rahmatullahi aytyaptilarki ramazon ro'zasini tutib erta bilan sigaret nosvoy bilan og'izini yopib kechqurun iftorda halol ne'matlar o'rniga o'sha nosvoy bilan sigaret chekkan ro'zadorni shu alkashdan nima farqi bor deyapti farqi bormi farqi yo'q birodarlar hech qanaqa farqi yo'q bizlar farqlimiz olloh farq qiladi Sen deydi ro'za tutmagansan deydi san qaysi bet bilan nosvoy sigaret chekib mani oldimga ro'zadorman qayni ro'zang axir ro'zang sani shulardan qaytarish kerak ediku deydi deydimi yo'qmi deydi birodarlar yana eng achinarlisi alam qiladigan joyi hozir besh mahal namoz o'qiyotgan odamlar shu ishlarni qilib yuribdida namozga kirayotganda shuni ichadi chekadi namozdan chiqib ham shuni qiladi ey tanha anil munkar albatta namoz sohibini faxish ishlardan fahish ish nima faxish ish nima erkak bilan erkakni nikohi faxish ish mana bachchabozlar davo qilyaptiku bizni huquqimizni bering deb ifloslar mana bu faxish ish ollohni la'nati keladigan ish bu ish qilganligi uchun lut alayhissalotu vassalomni qavmini xudo taolo qirib tashladi yer yuzida bittasini qoldirmadi hozir o'shalarni avlodlari bizarni yurtimizda mana shu davoni qilyapti shu ifloslikda yo'l ochishga harakat qilyapti bu fahish ish birodarlar munkar ish qaytariligan ichishlik chekishlik qimor o'ynash odam bulardan qaytaradi namozingiz bugun sizni faxshdan qaytarolmadimi namozingiz bugun sizni ichish chekishdan sutxo'rlikdan qimordan boshqa gunohlardan olmadimi bu namoziz sizni do'zaxdan ham qaytar olmaydi namozxonlarga vayil bo'lsin deyapti xudo la'natlayapti balo bo'lsin la'nati bo'lsin bularga deyapti nega namoz o'qiydi namozni maqsadi yo'qda namozni ruhi yo'q shu yotib turaveradi yotib turadi lekin namozxonga o'xshagan sifat namozxondagi taqvo haqiqiy g'ayrat haqiqiy shijoat bo'lmaydi birodarlar shundan bugundan tavba qilish kerak qaytish kerak ollohni dargohiga borishlik oson emas birodarlar dunyo podshohini oldiga kira olasizmi kim kira oladi to'ppa to'g'ri kirib ketadigan kim nechta <Nişte> odamlarni o'rtaga qo'yasiz unda ham kira olmaysiz javob beraman kirolmaysiz yuzma yuz uchrash olmaysiz ollohni dargohiga qandoq kirib qilmoqchisiz qani olamlarni podshohi bo'lgan ollohni dargohiga qandoq kirib kirmoqchisiz kim sizni kirgizib qo'yadi kim xudo va taolo axir taqvodorlaring manga yaqin bo'ladi deyapti mana namozxon khan, namozxonlar bor namoz o'qiymiz o'ttiz ikki e rakat namoz o'qiymiz oxirgi <ihirikî> nafasimizgacha bu ibodatdan ayryain ollohga yaqin bo'ladigan ollohni huzuriga boradigan kuninggacha ollohga ibodat qilgin deyapti olloh ayirib qo'ymasin ibodatimizdan oxirgi nafasimiz kelganda joniniolib jonimizni olayotganda omonatini olayotganda parvardigordan so'raymiz joy namoz ustida bo'laylik azroyl alayhissalom bizni sajdada olib ketsin jonimizni illo choyxonada et betda harom dasturxon g'aflatda olib qo'ymasin parvardigor gunoh ustida olib qo'ymasin ey birodarlar fohishani ustida o'lib qolayotganlar bor zinokorni tagida o'lib qolayotganlar bor aroq ichib o'lib qolayotganlar bor bunaqa o'limni dushmanimizga ham so'ramaymiz ravo ko'rmaymiz birodarlar taqvoni ushlaylik taqvoni ushlamasak bo'lmaydi o'ttiz ikki rakat namoz o'qigan inson nimani o'qiyapti alhamdu lillahi robbil alamin ar rohmanir maliki ma fotiha surasini o'qiyapti qosimjon qor akamiz olloh rahmat qilsin ustozimiz aytardilar fotiha suray fotiha alhamdu surasi namozxonni robbisiga yozadigan arizasi derdilar ariza hamma joyda bora hamma joyda bor arizasiz ish bitmaydi ishga kirsangiz ham bo'shasiz ham moshina olsa salonga ariza yozasiz hammasida bor o'zidan o'zi shunday ish bitib ketmaydi ariza bormi bor fotiha bandani ollohga yozadigan arizasidir dedilar ariza qachon ariza bo'ladi pechati bo'lsagina ariza bo'ladi bo'lmasa u qoddiy qog'oz uni xohlagan odam yirtib basharasiga odi pechat bo'lishi kerak arizani ariza bo'lishi uchun sajda namozxonni sajdasi o'sha şey ollohga yozgan arizasiga pechatdirdilar bugun shu ariza bormi nechtamizda bor shuni yozyapsizmi pechatini bosyapsizmi har qandoq pechati bor ariza borki uni har qandoy odam amaldor uni ko'rishlikka majbur uni qiziqishlikka o'rganishlikka majbur u yirtib tasholmaydi bor arizang qursin o'zing ham qursin deyolmaydi chunki unda pechat turibdi xuddi ana shuni singari bizlarni o'sha alhamdu surasi bilan yozgan arizamizda sajda bo'lsa bilingki bu arizamiz dargohda qabul ariza yozmasangizchi o'zi yozmayapsizda namoz o'qimayotganlar yozmayaptida ollohga ariza yozayotgani yo'q ehdina sirotol mustaqim mani sirotim mustaqimga hidoyat qilgin deb yozyaptimi mə? yozmayapti nimaga chunki uni jannatga qiziqadigan joyi yo'q borishni ham xohlamaydi unga baribir şey o'ldi ketdi ketdi qanchanglar mana shu baxtdan bebahra yuribsizlar qani aytinglarchi bugun erta bilan beshu yigirmada yozdinglarmi arizani ollohga yozdinglarmi yozganlar bor olloh salomat qilsin lekin ikkita qo'l cho'ntakda yurganlar boru kim yozib beradi sizlarga kim yozib beradi bormi birorta kotibimiz bormi penseriz bormi yozib beradigan o'ziz yozasiz o'ziz u arizani mayli ariza yozing qabul qilmasachi hech kim qaysi ahvolga tushasiz birodarlar umrni shundoq ham behudaga o'tkazib bo'ldik nafsimizga shu kungacha rayiga qaradik aytganlarini muhayyo qildik endi ana yerga o'tkizaylik nafsi ana yerga turg'izaylik nafsi birodarlar oxirgi gapim luqmoni hakim o'g'illariga aytadilarki ey bolam bu dunyo dengizdur deydi bu dunyo dengizdir dengizda yurishlik uchun nima kerak nima kerak dengizda yurish uchun kema kerak to'g'rimi bu dunyo dengizdir bolam iymon mana shu dengizni kemasi deganlar oxirat esa bu dengizni narigi sohili bu dengizdan narigi sohilga faqat kema bilan o'tasan bo'lmasa cho'kib o'lasan deganlar har qandoq suzishga mohir inson bo'lsin dengizga okeanga borib tashlasin bir kun suzar bir hafta bir oy suzar oxiri domiga tortadimi cho'kadimi cho'kib ketmaylik birodarlar iymonni bugun mana shu dunyoda kema qilib iymon bilan yuraylik allohim xatolarimizni kechirsin tavbalarimizni qabul qilsin balki shu b yilgi yigirma birinchi yilgi ramazon ro'zasi bizni oxirgi tutadigan ro'zamizdir bilmaymiz ikki ming yigirma ikkinchi i ro'zaga yetamizmi yetmaymizmi bilmaymiz mayli qaysi biri bo'lsa ham balkim oxiridir balki bunaqa ro'zalarni ko'piga yetarmiz lekin bu yilgisini tutib qo'yaylik birodarlar